buxoro viloyati bobkent tumanida yashovchi fuqaro spirtli ichimliklar iste'mol qilib qaynukasini pichoqlab qo'ydi bu haqida buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar berdi qayd etilishicha joriy yilning beshinchi yanvar kuni soat yigirma ikkiyu nol nollarda vobkent tumani quruvchi mahallasida yashovchi manbada ismlari qisqartirib ko'rsatilgan p a spirtli ichimlikdan mast bo'lib qaynukasi bilan oilaviy kelishmovchilik sababli janjallashib qoladi yuzaga kelgan janjal vaqtida qo'lidagi oshxona pichog'i bilan qaynukasining chap yelka qismiga qasddan bir marta urib hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir shikast yetkazadi mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan p ga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda